Xayrli kech, qizlarjonlar. Bugun bir nechta Amerikadan zakazlarimiz yetib kelgan. Xo'p, vitaminlar bir boshdan obzor qilib beraman qizlar. Rostsa ham zo'r narsalar kelgan. Yod oilaviy, yod zakaz qilingan. Bu oilaviy qizlar ichiladigan kapilkali. Bu juda ham zo'r yod. O'zimiz ham ichganmiz oilaviy. Boshida vitaminlarni boshlagan paytlarimizda. Buni dozasi bor. Yosh bolalarga 1 tomchidan, o'smir bolalarga 2 tomchidan, yosh kattalarga 3 tomchidan buyuriladi. Buni oilaviy bemalol desanglar bo'ladi. Sababi biz bilasizlar, okeandan yiroq davlatdamiz. Dengiz mahsulotlarini kam iste'mol qilamiz. Shuning uchun ham yod tanqisligi bizda juda ham kuchli. Bundan keldi. Buni egasi bor. Kimga kerak bo'lsa yozsanglar, men zakaz qilib beraman. Tianin zakaz qilingan qizlar, bu stressni boshqaradi. Asablar tinchlantirishga, magniyga o'xshagan narsa bu. Buni ham zakaz qilishgan edi. Buni ham egasi bor. Ultra magniy zakaz qilishgan qizlar. Buni egasiga yozaman. Agar javob bermasa, sotuvga qo'yib qo'yaman. Bu ham muskullarimizni bo'shashtirishga, asablarimizni tinchlantirishga mo'ljallangan vegan sostav. Qizlar tarkibida taqiqlangan narsalar yo'q. Kuniga 2 mahaldan ichiladi. Ultra magniyni men juda ham ko'p sotganman. Yaxshi odzivlar olganman. Kalsiy, detiska kalsiy keldi, bu sotiladi qizlar. Nalichida bu 4 yoshdan katta bo'lgan bolalarga vegan sostav. Buni ham o'simliklardan tayyorlangan. 60 ta bo'ladi qizlar. Bu 4 yoshdan kattalarga mo'ljallangan. Kuniga bittadan chaynaladi, chaynab yeyiladi bu. Keyingisi kalsiy sitrat, buni ham zakaz qilishgan. Suyaklar mustahkamligiga javob beradi. 1000 lik dozada, dozasi katta. Kuniga 3 tadan yozilgan. Agar 15 yoshdan kichkina bolalar bo'ladigan bo'lsa, kuniga 2 tadan ichiladi bu qizlar. Tarkibida 77% kalsiy saqlaydi, faqat kalsiyni o'zi. Ashvaganda zakaz qilingan qizlar, bu ham 3000 lik dozada, dozasi katta. 120 talik va kuniga 2 mahal ichiladi bu qizlar. Ashvaganda nima uchun? Bu ham asablarni tinchlantirish uchun tavsiya etiladigan narsa. Ashvaganda magniydan ham kuchliroq bo'ladi effekti. Bundan ham har xil brendlardan sotib ko'rganman qizlar, juda ham zo'r. Keyin mana omega 3 zakaz qilishgan. Buni ham egasi bor. 1000 lik dozada. Siz ichadigan omega kamida 700 bo'lish kerak. Qizlar jo'li, bu 1000 lik dozada. Ichida 100 ta bo'ladi. EPA DHlari ham bor. Juda ko'p omegalarda mana shunaqa EPA DHsi bo'lmaydi. Olayotgan odam ham shunisiga e'tibor qilish kerak. Ana o'shanda siz aytgan funksiyani bajarib bera oladi qizlar. Buni ham egasi bor. Keyin mana D3 zakaz qilishgan 10 ml dozada, dozasi katta bu qizlar. Suyaklarimiz, umuman immunitet mustahkamligiga javob beradi D3, bilasizlar. D3 ni doimiy ichib yursa bo'laveradigan narsa. Doimiy ratsionga qo'shsangiz bo'laveradi. Agar dozasi katta D3 ile ichadigan bo'lsangiz, 2-3 oy ichib, 1 oy dam olishingizga to'g'ri keladi. Agar 5 ml ichadigan bo'lsangiz, har kuni ichib yursangiz bo'laveradi. Keyin qizlar, eng kutilgan narsa mana kollagen va nihoyat yetib keldi. 2 oy kutdi buni klientlarim. O'tgan yili o'zim ichganimdan keyin rosa ham klientlarga maqtaganman. Keyin kollektivda ham rosa ko'pchilik ichib, buni maqtab, nimasini bilishgan, foydasini bilishgan. Shuning uchun ham rosa klientlar o'rganishgan edi. Orada 2 oy bu chiqmadi sotuvga. Juda ham kutishdi. Boshqa kollagen ichishmadi. Hattoki mana koreyskiy kollagenlar ham sotaman. Yo'q, faqat o'shandan bo'lsin dedi. Peptidlida bu qizlar. Bu baliq kollagenlar odatda molekulasi past bo'ladi. Bo'g'im og'riqlari yoki bir metabolizm uchun, teri, tirnoqlar uchun u yetarli darajada bo'lmaydi baliq kollagen. Mana bu hayvon kollageni bu qizlar. Bu mana sigir go'shtidan olingan, baliqdan olingan, tovuqdan olingan, tuxum membranasidan olingan, bu juda ham kuchli kollagen. Mana 6 turdagi kollagen saqlaydi tarkibida. 6 turdagi. Buni har safar videolarimda erinmay tushuntirganman. Har birini o'zining vazifasi bor. Bittasi teri elastlikka javob beradi, bittasi bo'g'imlarga javob beradi, immunitetga javob beradi, hujayralar almashishiga javob beradi, reproduktiv holatimizga javob beradi. Undan tashqari bo'g'imlarimizga, suyaklarimizga, sochlarimizgacha javob beradi bu qizlar. Ko'ryapsizlarmi? Juda ham kuchli. Keyin mana shu pastdagi xalqaro sertifikatlarni hammasini olgan bu kollagen. Cheklangan miqdorda zakaz qilganman. Shuning uchun harakat qilib olib qolinglar, qizlarjonlar.
mana shu kelgan xolos bundan. Shuning uchun bugunoq yozib pront qilib qo'ying. Men ertadan уже chiqarishni boshlayman pochtalarni vitaminlar deganlariga. Mana omegani 500 taligi keldi qizlar. Bundan shtuchni olsangiz bo'ladi. Juda ko'pchilikka shtuchka qilib solib beraman bundan. Oilaviy ichadiganlar bo'lsa 200 ta, 300 ta qilib olsangiz bo'ladi. Donalab, buni ham EPA DHasi bor, minglik dozada qizlar. Bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Bugun kelgan vitaminlar shu qizlar. Vitaminlarni hammasini opisaniyalari, narxlari bilan Telegram kanalimga qo'yib qo'yaman. Bemalol o'tib zakaz qilsanglar bo'ladi.